Assalomu alaykum. Siz Davr 24 kanalidasiz. Biz siz uchun ishdamiz. Siz biz uchun uyda qolib like bosishni unutmang. Kunning eng muhim va dolzarb xabarlarini yetkazishda davom etamiz. Bugungi dasturimizda maxsus komissiya hamyurtlarimizni xorijdan olib kelish uchun charter reyslar tashkil etish to'g'risida alohida qaror qabul qiladi. Tashqi ishlar vazirligi. Tashqi ishlar vazirligi chet elda bo'lib turgan O'zbekiston fuqarolari va mamlakatdagi xorijiy fuqarolarga murojaat bilan chiqdi. Respublika maxsus komissiyasi hamyurtlarimizni xorijdan olib kelish uchun charter reyslarni tashkil etish to'g'risida alohida qaror qabul qiladi. Bu haqda Tashqi ishlar vazirligi xabar bermoqda. Qayd etilishicha, Respublika maxsus komissiyasi COVID infeksiyasi keng tarqalishining oldini olishga qaratilgan barcha cheklovli choralarni 2020-yil 10-mayga qadar uzaytirish to'g'risida qaror qabul qildi. Shuningdek, xorijiy fuqarolarga berilgan viza muddatlari joriy yil 1-iyunga qadar avtomatik uzaytiriladi. Muayyan muddatga vizasiz kirish huquqiga ega bo'lgan davlatlar fuqarolariga istisno tariqasida mamlakatdan chiqib ketishiga joriy yilning 1-iyunga qadar ruxsat beriladi. Ularga nisbatan javobgarlik choralari qo'llanilmaydi. Shu bilan birga Respublika maxsus komissiyasi hamyurtlarimizni xorijdan olib kelish uchun charter reyslarni tashkil etish to'g'risida alohida qaror qabul qilishini eslatamiz. Maxsus komissiyaning ushbu qarori, shuningdek, charter reyslarining sanasi va yo'nalishlari to'g'risidagi ma'lumotlar rasmiy internet manbalar orqali qo'shimcha ravishda tarqatiladi, deyiladi xabarda. Milliy jamoa futbolchilari qo'yga o'xshatilganligi tanqid qilindi. Maksimum jamoasining konsertidan parcha. Xalq nomidan deya e'lon qilingan qo'shiq paytida sahnadagi ekranda O'zbekiston milliy terma jamoasi futbolchilari go'yoki qo'yga tasvirlanib, oldida sobiq bosh murabbiy Kuper qo'yilgan. Jurnalist Shahboz Beg'amov mazkur holatni tanqid qilib, huquqiy chora ko'rilishi lozimligini ta'kidladi. Kulgu yaxshi, kuldirish qiziqchilarning kasbiy vazifasi, lekin hazil va kulgu bilan kamsitishni o'rtasidagi farq farosat va farosatsizlik darajasidek katta. Ufada mazkur holatga kerakli munosabatni kutaman. Tashkilot huquqshunosi ishlash kerak. Milliy jamoamiz yaxshimi yoki yomonmi, baribir o'zbek futbolining yuzi. Milliy jamoani ochiqchasiga kamsitishga kecha chiqqan qiziqchilarning qanchalik haqqi bor? Butun omma oldida milliy jamoa imijini yer bilan yakson qilishga teng bu. Ufa jim qarab turishga haqqi yo'q. Milliy terma jamoa ostida qanchadan qancha futbolchilarimizning mehnati turibdi. Umuman futbol jamoatchiligi uchun qattiq signal. Bunaqa saviyasiz chiqishlarga muxlislarning ehtirosli izohlaridan to'g'ridan-to'g'ri sahnada foydalanadigan qiziqchilar bilan huquqiy gaplashish kerak. Etika, sahna odobi va madaniyat qani, deya yozadi Beg'amov. O'zbekistonda karantin cheklovlarini yumshatish sharti aytildi. O'zbekistonda yaqin vaqtlarda 500 ming kishini COVID-ga tekshiruvdan o'tkazish rejalashtirilyapti. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi COVID-ga qarshi kurash shtabi a'zosi Habibulla Oqilov ma'lum qildi. O'zbekistonda 150 mingga yaqin inson COVID bo'yicha testdan o'tkazilgan. Yaqin orada bu raqamlar 500 000ga yetkaziladi. Olingan testlarning soni kelgusida maksimal oshirilishi hisobigagina karantin shartlarini yumshatish mumkin, dedi Habibulla Oqilov. Avvalroq O'zbekistonda kuchaytirilgan karantin tartibi 10-maygacha uzaytirilganligi haqida xabar bergan edik. 2019-2020 yil o'quv yili onlayn tarzda yakunlanadi. O'zbekistonda COVID infeksiyasini kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining o'quv yili yakunlash to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra, xalq ta'limi tizimidagi tashkilot va muassasalarda 2019-2020 o'quv yili onlayn maktab loyihasi doirasida tashkil etilgan masofaviy televizion video darslar orqali yakunlanadi. O'qituvchilar va masofaviy ta'lim jarayonini tashkil etish uchun zarur bo'lgan xalq ta'limi tizimidagi xodimlar o'z ish faoliyatlarini masofaviy tarzda davom ettiradilar. Avvalroq O'zbekistonda kuchaytirilgan karantin tartibi 10-maygacha uzaytirilgani haqida xabar bergan edik. Prezident karantin davrida soliq tushumlari kamayib ketgani haqida gapirdi.
O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev sanoat, qurilish va infratuzilma tarmoqlari korxonalarining to'liq ishlamasini ta'minlash masalalari bo'yicha video selektor yig'ilishida karantin davrida soliq tushumlari kamayib ketgani haqida gapirib o'tdi. Davlat rahbari O'zbekistonda karantin muddatini joriy yilning 10-mayiga qadar uzaytirilganiga to'xtalar ekan, vaziyat nechog'li jiddiyligini ta'kidladi. Fuqarolarimizning daromad manbai cheklanib qolmoqda. Odamlar qiynalyapti. O'z navbatida joylarda qurilish, ishlab chiqarish korxonalarining aksariyat qismi faoliyatini to'xtatdi yoki to'liq quvvat bilan ishlamayapti deya prezidentning so'zlarini keltirmoqda kun.uz muxbiri. Prezident bu holat hududlarda iqtisodiyot va ijtimoiy sohaga aholi hayotiga salbiy ta'sir ko'rsatayotganiga e'tibor qaratdi. Ma'lum qilinishicha, davlat byudjetiga soliq tushumlari so'nggi bir haftada Navoiyda 11 milliard, Jizzaxda 15 milliard, Qashqadaryoda 22 milliard, Sirdaryoda 12 milliard so'mga kamayib ketgan. Pandemiyadan zarar ko'rgan ko'plab xorijiy davlatlar karantin cheklovlarini bosqichma-bosqich yengillashtirib borayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Bizda ham karantin boshlanganiga mana bir oy bo'ldi. Umuman COVID aniqlanmagan tuman shaharlarimiz ham bor. Birinchi navbatda ushbu hududlarda karantin cheklovlarini sekin-astalik bilan yumshatish fursati keldi. Xalq deputatlari shahar tuman kengashlari qarori bilan qaysi korxonalarni birinchi navbatda ishlatish kerakligi to'g'risida takliflar olamiz. Ishlab chiqarish, qurilish korxonalari mutlaqo to'xtab qolmasligi kerak. Hokimlar kafolat xati beradi. Shuni ta'kidlashni istardim. Bu yumshatish sanitariya va karantin qoidalariga 100% amal qilgan holda amalga oshiriladi. Chunki biz odamlarimizni boqishimiz kerak. Hayot davom etyapti, dedi prezident. Abdulla Aripov va Mishustin O'zbekistonning Yevropa iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorligini muhokama qildi. Rossiya Federatsiyasi bosh vaziri Mixail Mishustin O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripovga COVID-ga qarshi kurash uchun yuborilgan niqob va boshqa tibbiy vositalar uchun minnatdorlik bildirdi. Bu haqda Rossiya Federatsiyasi hukumat portali bergan ma'lumotda ma'lum qilindi. Bosh vazirlar kecha 20-aprel kuni telefon orqali muloqot qilishgan. Muloqotda insonparvarlik yordam ikki tomonlama aloqaning hamkorlik xarakterini yana bir ochib bergani ta'kidlangan. Abdulla Aripov Rossiya tomoni O'zbekistonga COVID-ni aniqlovchi testlarni tezkorlik bilan yuborgani va rus epidemiologlari bemorlarni davolashda o'zbekistonlik hamkasblariga maslahat berib turgani uchun minnatdorchilik bildirdi. Hukumat rahbarlari ikki tomonlama savdo-iqtisodiy hamkorlikdagi dolzarb masalalar va O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan integratsiyalashuvi haqida ham fikr almashgan. COVID yuqtirganlar soni 30 nafarga ko'paydi. 2020 yil 21-aprel soat 10:00 holatiga ko'ra O'zbekistonda COVID infeksiyasi qayd etilganlar soni 30 nafarga ko'payib, 1657 nafarni tashkil qilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda COVIDni yuqtirib olish bilan bog'liq ilk holat joriy yilning 15-mart kuni aniqlangan edi. Bugungacha kasallanganlarning 261 nafari davolangan, 5 nafari vafot etgan. O'zbekistonda 3 oyda 15.4 trillion so'mlik qurilish ishlari bajarildi. Joriy yilning 1-choragida yanvar-mart oylarida O'zbekiston Respublikasida jami 15.4 milliard so'm qurilish ishlari bajarilib, o'sish sur'ati 2019 yilning yanvar-mart oylariga nisbatan 6.5%ni tashkil etdi. Bu haqda Davlat statistika qo'mitasi xabar berdi. Qurilish ishlari hajmi yirik qurilish tashkilotlari, kichik korxona va mikrofirmalar hamda norasmiy sektorlarda amalga oshirilgan ishlar tarkibi bo'yicha shakllanadi. 2020 yil 1-aprel holatiga ko'ra qurilish sohasida korxona va tashkilotlar soni 37.5 mingtani tashkil etib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 18.9%ga oshdi. Jami qurilish sohasidagi korxona va tashkilotlar soni ko'payishining asosiy omili bu bino va inshootlar qurishda o'tgan yilga nisbatan 18.6%ga, fuqarolik obyektlarini qurish 10.9%ga,
Ixtisoslashtirilgan qurilish ishlari 21.8% ga o'sishidir. Joriy yilning yanvar-mart oylarida jami qurilish ishlari hajmi tarkibiga yirik qurilish tashkilotlari tomonidan bajarilgan qurilish ishlari hajmi 4.2 trillion so'mni tashkil etdi. Qurilish ishlari 2019-yilning yanvar-mart oylariga nisbatan 5.0% ga ko'p bajarilgan bo'lib, jami qurilish ishlari hajmidagi ulushi 2019-yilning mos davridagi ko'rsatkich darajasidan 0.5% punktga ko'payib, 27.7% ni tashkil etdi.